15-oktyabr xalqaro qishloq ayollari kuni. Nima uchun aynan ushbu kun qishloq ayollari kuni deb nomlangan? Qishloq ayollarga bo'lgan e'tibor va ularga ko'rsatilayotgan g'amxo'rlikning yana bir nishonasi ular uchun tashkil etilayotgan bayramlar, tadbirlar desak adashmagan bo'lamiz. Ayni damda Qarshi tuman hokimligi tomonidan mazkur hududda istiqomat qiluvchi barcha faol ayollarimiz qishloq dalalarda o'zlarini faolliklarini ko'rsatib kelayotgan 200 nafar xotin-qizlarimiz ushbu tadbirga jalb etilganlar. Ayol u mo'jiza, vafoli yor, mehribon ona, kesi kelganda sadoqatli opa singil. Bu xilqat vakillariga har qancha ta'rif berilsa shuncha oz. 15-oktyabr xalqaro qishloq ayollari kuni vohamiz bo'ylab keng nishonlab kelinmoqda. Har bir hududda ayom shukuhini sezish mumkin. Yurtimizda biz xotin-qizlarga barcha jabhada faoliyat olib borayotgan xotin-qizlarimizga ko'rsatilayotgan shart-sharoitlar, imkoniyatlar, g'amxo'rlik hech bir davlatda bo'lmasa kerak. Avvalo 15-oktyabr xalqaro qishloq ayollari kuni sifatida keng nishonlanayotganligi ham aynan shuning namunasi desak mubolag'a bo'lmaydi. Qarshi tumanida ham keng nishonlamoqdamiz. Avvalo ayollarimizga bugungi bayrami bilan chin yurakdan tabriklagan holda ularga uzoq umr, sihat salomatlik, oilaviy tinchlik, xotirjamlik tilab qolaman. Doimo yuzlaridan tabassum, labidan kulgu hech qachon arimasin. Qarshi tumanida mavjud 58 ta mahallaning fidoyi, chaqqon, shijoatli qishloq ayollari sana arafasida yig'ilishdi. 15-oktyabr mana xalqaro qishloq ayollar kuni. Mana shu munosabat bilan Qarshi tumani hokimligi, mana Qarshi tuman xotin-qizlar bo'limi tomonidan mana shu qishlog'imizni ayollari e'zozlash, ularni faxrlash bo'yicha mana Qarshi tumanida katta tadbir o'tkazilyapti. Mana bugungi e'tibor tadbirni e'tiborga olib, o'sha chiroyli xotin-qizlarimizni pillachi, paxtachi, fermer, tadbirkor, har ishda bir aktiv faol xotin-qizlarimizga bugun tumanimizda bayram qilib beryapti. Bu ham bir ayollarimizga katta e'tibor deb bilaman. Tadbirni Qarshi tumani hokimi Behzod Yusupov ochib berib, bayram bilan barcha xotin-qizlarga muborakbod etdi. Mana shu tumandagi eng katta rahbar etib hokimdan boshlab, eng kaligi mexanizatorgacha, agar uyida shu ayol kishi kiyim boshimizni to'g'irlab yo bir ovqatimiz qilib qo'ymasa, bir ishimiz o'lmaydi-da. Mana shundan e'tibor qilsak bo'ladiki, sizlarga juda katta ishonchimiz, aligimiz bo'lasizlar, tayanchimiz. Bolalar tarbiyasida ham, boshqasida ham bar ayollarimiz ulug'lanmasa iloj yo'q. Birlashgan Millatlar tashkilotining e'tirofi, qolaversa davlatimiz rahbari tomonidan ham shu ayollarga bo'layotgan e'tiborlarini natijasida mana shunday bir kichkinagina bir tadbir qilib sizlarning ko'ngillaringizni olish bizga imkoniyat bor ekan, men bundan juda xursandman. Ayyomga kelgan ishtirokchilarga bayram tuhfalari topshirildi. Ular bundan mamnun. Ro'yli mexanizatorlar kursini bitirib, 12 yil paxta mashina bilan paxta tegdim. O'sha yillar esimda turibdi. Ertalab masalan 7 da bo'lsa, kechasi 1 ga qaytadim. Soat 1 da qaytayachdim. Erkaklar 3 ga qaytayachdi. Ertalabgacha tegadi. Juda ham bu kasbimni yaxshi ko'raman. Sevaman bu kasbimni. Hozir ham ana shu kecha kunduzda ham qo'lim bilan terib, qo'niydi imkoniyat bo'lsa. Imkonim yana ham paxta mashina bilan terib xalqim uchun, O'zbekistonim uchun, prezidentim uchun bepul terib berayotgandim. 15-oktyabr xalqaro qishloq ayollar kuni ekan. Buni bilan hamma xotin-qizlarni tabriklayman. Sog'lik salomatlik tilayman, ishlariga muvaffaqiyat tilayman. Ko'taringi ruhda bo'lib o'tgan kecha endi qishloq ayollarining xotirasida ajoyib kun sifatida muhrlanib qolishi shubhasiz.